istemem, çınar zına başlık kısma. Benziliz, benziliz edin. Olmazor kurganı, Rasulabad mahalle, Hamza köçes. Karimov Oktam. Kaçan çıkıp gitken? Karimova, Şarafataya. Şunali Aziz Tezkor Tergov Guruhunu jo'natamiz. Diqqat, Tezkor Tergov Guruhi, navbatchilik qismiga tushing. Olmazor qo'rg'oniga yetib borasizlar. Ma'lum bo'lishicha, O'ktam Karimovning onasi yo'qolib qolganmish. Balki o'g'irlab ketishgandir. Qachonligi ham noma'lum. Balki kecha, balki bir hafta oldin, yoki bir oy avval bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Qachon bo'ldi bu? Bugun bo'ldi. Nima deb yozibdi? Meni o'g'irlab ketishdi. Bular so'ragan pulni berib olib ketgan deb. Onangizning o'zimi? Ha, onamning raqamidan keldi. Oxirgi marta onangizni qachon ko'rgansiz? Men shaharda yuraman. Oxirgi marta onangizni qachon ko'rgansiz deb savol berdim men sizga. Bo'sh. Bir oylami. Balki oy bo'lgandir. Bu hovlida 60 ga yaqinlashib qolgan Sharofat aya o'zi yolg'iz yashagan. Dastlabki dalillardan olingan xulosalar shuni ko'rsatadiki, so'nggi bir oy ichida bu yerda hech kim istiqomat qilmagan. Demakki, Sharofat aya ancha vaqt burun, ya'ni kamida bir oy avval o'g'irlangan yoxud yo'qolgan. Nima maqsadda qildingiz? Ha ha ha!
Tergov jarayonida har bir detalni e'tibordan chetda qoldirish kerak emas. Xo'sh, bu yozuvlarni kim va qachon yozgan? Balki Sharofat ayaning yo'qolishiga bu yozuvlarning ham aloqasi bordir. Onam uyini sotib shahardan uy olib berasanmi degandilar. Qachon aytgandi? Shu joyli bo'lib qoldi. Uy sotildimi? Yo'q, hozirgi kunda sotuvga qo'yilgan edi. Hali sotilmagan. Oli ona choydan. Bir xona bo'lsa ham yetardi bo'lam. Xo'p, xo'p, ona olib beramiz. Uy sotaylik oldin hovlini. Hayhotda hovli meni yutay deyapti. Sizlarga yaqin bo'lay, sizlar bilan birga yashay degan edim. Oldilaringda yaqinroq bo'lib. O'ktam 2 bor uylangan. U qizi va ikkinchi xotini bilan shaharda yashagan. Uning boshqa aka-singillari yo'q. Shuning uchun ham Sharofat onaning holidan xabar olib turadigan yagona inson O'ktamning o'zi. U hozir qayerda? Sharofat ayani kim o'g'irlashi va kim pul talab qilgan bo'lishi mumkin? Hovlining holatidan ko'rinib turibdiki, ular o'rtacha holatdagi oila bo'lib istiqomat qilishgan. O'g'li ham Sharofat aya uchun katta miqdordagi pul berishga sharoiti va imkoniyati bo'lmagan. Agar sodda qilib aytadigan bo'lsak, u badavlat emas. Onangizning telefoni o'chirilgan. Nima nima qilay? Bu xabarni sizga qayerdan kelganini aniqlashingiz kerak. Bungacha onangizni tanigan, bilgan, oxirgi yurgan barchani so'roq qilishingiz kerak. Navoda sizning onangiz dushmani yo'qmidi? Shunga o'xshash birortasi. Onam dushman, onam bir bechora bo'lsa. Unda dushman nima qiladi? Navaralarini juda ham yaxshi ko'rardilar, lekin anchadan beri ko'rmayapti biz xotira olamiz o'zimiz ham. Ularni oxirgi marta ko'rganimda shaharga kelinimnikiga ketyapman deganlar. Shundan beri ko'rmadim. Bu voqea bo'lganiga ham ancha bo'ldi. Xonlari supurib, mani kelinlardan bo'lib. Yo'l bo'lsa, xolajon? Qayerga borardim, nevaramni sog'inib ketdim, bir borib ko'rib kelay. Kech bo'lgan. Shu joylarni sizlarga topshirdim, sizlarni Xudoga topshirdim. Mayli, xolajon, yaxshi bo'ldi, keling. Tergov jarayonida ma'lum bo'ldiki, Sharofat ayani oxirgi bor qo'shni ayollardan biri ko'rgan. U qayerga ketyapsiz degan savol berganda Sharofat aya birinchi kelinimnikiga deya javob qaytaradi. Qizig'i shundaki, bu voqeaga kamida bir oy bo'lgan. Birinchi xotinimni ajrashganman. Men bitta bolam bor. Onangizni so'nggi marta shu yoqqa yetadiganda ko'rishgan. Ha, onam o'g'limni juda yaxshi ko'radi. Ko'rgan tez-tez borib turadi. Men ham qarab turaman.
biznikiga bir oycha avval kelgandi. Lekin uyga kirmadi. Xo'sh. Ozgina pul so'radi, berdim, shu bilan ketdi. Ataylab nevarasini ko'rish uchun ketgan Sharofat aya nega uni ko'rmay qaytib keldi? Ozroq pul unga nega kerak bo'lib qoldi? Nega u telefonidan o'g'liga xabar yozdi-yu yana izsiz yo'qolib qoldi? Savollar ko'p, ammo javoblar-chi? Nima maqsadda qildingiz? Qiziq holat. Sharofat ayaning yo'qolganiga bir oydan oshgan. Lekin bu vaqt oralig'ida o'g'li biror marta onaning holidan xabar olmagan. Agarda telefoniga xabar kelmaganida kim bilsin qachon bu hovliga qadam qo'yardi. Axir mehr kutib charchagan ona qayerlargadir ketib qolgan, lekin qayerga? Bular shunchaki taxmin, bizga esa aniq dalillar kerak. Barcha e'tiborni Sharofat onani oxirgi marta ko'rganlarga qaratish kerak. Shundagina masalaga oydinlik kiritiladi. Sharofat aya bilan munosabatingiz qanday edi? Yaxshi edi. Nevarasini yaxshi ko'rardi. Ha, sobiq eringiz bilanchi? To'g'ri, ajrashganmiz. Lekin bolasini tashlab qo'ygani yo'q. Bizga tez-tez qarashib turardi. Hattoki uy ham olib bermoqchi edi. Alimentlarni uzoqda to'lab turaman. Sog'a salom olaman. Kiyim kechak olaman o'g'limga. Vaqt kezib pul olmay turaman. Siz uy ham olib bermoqchi ekansiz, shu rostmi? Ha, olib beraman. Sal qotiroq bo'lsin, uy ham olib beraman. Uy masalasiga kelganda fikrlar biroz keskinlashadi. Qandaydir aloqadorlik bordek. Sharofat aya so'nggi bor o'g'loy kelinikiga ketgani ham hozircha asosiy e'tiborni unga qaratish kerakligini bildiradi. Nimaga meni qayta-qayta chaqiryapsizlar? Kampirni yo'qolganiga meni nima aloqam bor? Hammayni ustingdan arslanman. O'zingizni bosing opa. Biz to'plagan dalillarning barchasi sizga qarshi. Kichik bo'lsa-da o'g'loyga qarshi bir dalil topildi. Tergov jarayonida kichik jihatni ham e'tibordan qochirmaslik shart. Gap shundaki, o'g'loydan olingan tushuntirish xati va o'ktamga kelgan SMS xabar orasida o'xshashlik bor. Ya'ni har ikkisida ham o'xshash so'zlar va gaplar bir xilda imloviy va grammatik xatolar bilan yozilgan. Bir oy davomida hech kimni indamadingizmi? Uyni sotmoqchi ekansiz. Ha, onam shahardan uy olib ber deyaptilar. Ha, balon, Aliza, o'g'lingiz yaxshimi? O'g'lingizga uy olib bermoqchi edingiz. Hali Zafarjon kichkinaki. Katta bo'lsin. Yaxshi, uchastka qurib beramiz o'zi. To'g'rimi, Balonjon? To'g'ri. O'sha katta uchastkani qaysi puliga qurmoqchisiz? O'sha sotilgan uyni puliga olish kerak edi o'sha uchastkani. Hozir onam hayot. Onam bo'lmaganlarda Zafarga qurdim. Polo, yaxshi ustamni.
Katta qo'yib so'ndim. O'qishni yuborib. Yig'ilgan dalillarga ko'ra, Sharofat aya siznikidan boshqa hech qayerga bormagan. Demak, o'sha kuni siznikida qolgan. Eringizga kelgan xabarni esa qaynonangizga siz yozgansiz. Hozir guvohlarni chaqiraman sizga hozir. Ha, ha. Borgandi biznikiga. Nima? Qari kampirni deb men o'g'lim uysiz qolsinmi? Hozir qayerda? Biznikida. Shu paytgacha qanday ishlab o'tirdingiz? Ketaman demadimi? Ketaman deya olmaydigan qilib qo'yganman. Qanday qilib bo'lsa ham uyni o'g'limniki qilishim kerak edi. Shu xayol miyamdan ketmay qolgandi. O'g'limga aytdim. Buvingga ayt. Bugun biznikida qolsin dedi. Buvijon, bugun bizlarnikiga qolasizmi? Qolaman, sog'indingmi bolam? Jonim bolam. Men ham seni sog'indim. Sen bilan qolaman. Bo'laginani bo'lasan. Otalarimga o'xshataman seni. Kechqurun. Uchalamizga bitta xonaga joy soldim. Safar buvisi bilan quchoqlashib yotardi. Yarim kechasi uni olib boshqa xonaga yotqizdim. Keyin avvaliga rosa tipirchiladi. Keyin indamay qoldi. Qarasam o'lib qopti. Gilamga o'rab ustidan skvoch o'rab tashladim. Ertasiga ikkita qo'shni yigitni chaqirib hovli chetidan sabzi ko'mib berish uchun o'ri qazib berishini so'radim. Ertasiga uni ko'mgan joyimga itni inini ko'chirib, uni ustiga bog'lab tashladim. Oradan bir oy o'tdi. Kampirni hech kim qidirib kelmadi. O'g'li ham so'ramadi. Nimadir qilib uyni tezroq olishim kerak edi. Qaynonamni telefonni o'chirib tashlagandim. Shuni yoqib qaynonamni telefondan o'g'liga SMS yozdim. Bu orada qaynonamning uyiga borib sotsa bo'ladigan narsalarni olib ketdim. Thank you.
tarafda bo'lsin. Yerga o'g'li bilan ajrashgan bo'lsa-da, kelinining holidan tez-tez xabar olib turadigan, nevarasini jonidan ortiq yaxshi ko'radigan o'g'li kelini nevarasining mehriga zor, ularga yaqinroq bo'lishni istaydigan Sharofat aya vahshiylarcha o'ldirilib, quvib ketilgan. Bizning maqsadimiz insoniylik tuyg'ulariga zid bo'lgan ana shunday voqealarni e'tiboringizga havola etish xolos. Undan qanday xulosa chiqarish esa o'zingizga bog'liq.